Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda ichichiq miya yoki qizil miyaning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Bu o'simlikning ildizlarining qaynatmasi, kukuni ekstrakti terlatadigan surgi o'rnini bosadigan vosita tariqasida. Shuningdek, yo'tal, ko'krak og'rig'i mahallarida xalq tabobatida qadimdan ishlatib kelinadi. Chuchuk miya o'simligidan tayyorlangan galen preparatlar sezilarli darajada o'rab oluvchi, balg'am ko'chiruvchi, yallig'lanishga qarshi, siydik haydovchi va spazmolitik ta'sir ko'rsatadi. O'rta Osiyo xalq tabobatida chuchuk miya ildizlaridan tayyorlangan qaynatmani tomoq qurib, achishib turadigan mahallarda, meda va 12 barmoqning yara kasalligi, bavosil o'smalarda buyuriladi. Ishtaha ochib, odamni quvvatga kirgizadigan, astmaga qarshi va balg'am ko'chiradigan vosita sifatida ishlatiladi. Ibn Sino kamqonlik, buyrak, qovoq kasalliklari, jigar, meda yallig'lanishi, isitma, o'pka kasalliklari va boshqalarda chuchuk miya ildizidan foydalanishni tavsiya etgan. 16 asrda yashab ijod etgan shoir va tabib Hakim Davoniy al-G'iloniy o'zining insonlarga foydalar asarida chuchuk miya haqida shunday deydi: tomir bilan shirasini kim yeb ichar? Tashnaligu yo'tal undan tez qochar. 2 dirham ichimning miqdori isitmalar ketar qolmay qarori. Buyrak yara bo'lsa unga naf qilar, siydik kuyib chiqsa uni daf qilar. Sharq xalq tabobatida chuchuk miyani jenshin kabi qadrlashgan hamda meda yarasida, umuman meda xastaliklarida, o'pka xastaliklarida, o'pkasili, rak, nafas qisishi, astma va ko'pgina boshqa kasalliklarda ishlatilgan. Tibet tibbiyotida esa zotiljam, yurak xastaliklarida, xotira pasaygan hollarda ishlatilgan. Viloyat tabiblari shirin miyani yuqori nafas yo'llari shamollagan va boshqa kasalliklarda, o'pka shamollashida, balg'am ko'chirishda va uni haydashda, nafas qisishida, astma, meda ichak xastaliklarida, qorin dam bo'lganda, meteorizm, buyrak va siydik yo'llari, asab xastaliklarida, kam quvvatlikda ishlatishgan hamda ba'zi dorilar yo ovqat umuman zaharlanishda ham foydalanishgan. Tog'lik tojiklar sus choy, miya choy deb damlab ichishadi. Zamonaviy tabobatda chuchuk miyadan tayyorlanadigan quruq va quyuq ekstraktlar va boshqa dori shakllari, shuningdek, bu o'simlikning ildizi yengil surgi, balg'am ko'chiradigan, siydik haydaydigan hamda suv tuzlar almashishini o'rniga keltiradigan vosita tariqasida ishlatiladi. Chuchuk miyaning ildizlari va ildiz poyasi meda yarasi bitib ketishiga yordam beradi. Siydik haydovchi va ichini yumshatuvchi ta'sir ko'rsatishi, shuningdek, suv tuzlar almashinuvini o'rniga keltirishi tajribada aniqlangan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.